Assalomu alaykum hurmatli youtuberlar. Bugun sizlar bilan Toshkentdagi eng zo'r gamburgerlar haqida video qilamiz. Birinchi bo'lib Yunusobodda joylashgan Maxbek'ga keldik. Ketib kirib ko'ramiz. Ha, aytgancha, video boshlanishdan oldin kanal rivojlanishi uchun bu videoga like bosib qo'yinglar. Podpisasi bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlardan nima ketdim? Assalomu alaykum, xorim yo'q, kechirasiz. Okay, gamburger kerak edi-da. Xo'p. Mash bur yo, sirsiz. Oddiy gamburger. Mash burger deganingiz gamburgermi? Ha, gamburger. Mash shuni aytasiz berasiz. Kebob kechib kerakmi, qarab olishadimi? Ichga o'tirasizmi, olib ketasizmi? Ichkarida? O'tiribsizmi? Aslida qarab olasiz. Xo'p, bola, bitta bundan berasiz, ichki. Bu ofisanda bo'lsa berib olishar, kirib o'tirib turamiz. Rahmat. Mana ichkaridan kirib joylashib oldik. Bitta yanada aniq manzil Yunusobod bozori shuni yonginasi degan. Muz ketmasdan. Bugün videoda xolasi ancha qiziq bo'ladi çünkü shahardagi ko'p gamburger xonalarga borib sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Yashay, rahmat. Rahmat. Qotalni ko'rasizmi? Ha, bitta har doimgidek tushishi, anaqa, bunaqa zubichski. Xo'p, anaqa joyi. Oh. Tatatatam pomidor shtiga piyoz bodring kotlet itigidan maza sos uni yopamizda bosib sal majaqlab olib kichraytirib yeymiz qani bismillah deb gamburgerimizdan ko'rinishi rasi ishta xochorli zo'r kattagina tasavvur qilsam qandayligini bismillah maza zo'r bundan oldingiz norda maza bor norda maza yo'q edi go'shti ham yaxshi ekan faqat sal kichinroq o'xshadi meni nazarimda ay mayonezni ana sirli mayonez ishlatishargan mayonez kechikmasda anaqa sho'rbodir salatni yeysiz yoki aysberg man shuni afar qilolmayman aysberg degan go'shti ham такой qattiq emas yumshoq faqat yumshoq ey mayda mayda qattiq botadigan narsa bor shunaqa narsa chiqmadi o'zigana sifatli go'sht ishlatishadi gamburgerimiz 15 daqiqada tayyor bo'ldi zakazimizdan keyin och qoringa zo'r ketyapti yoqmaydigan tarafi pomidor 300 so'm yashar ekan man bittasini olib tashlashga oson pomidorni yaxshi ko'rmayman yomon tarafi yo'q zo'r och qoringa zo'r ketdi faqat yomon tarafi 15 minut och qoringa kutganimiz bo'ldi agar mijoz ko'p bo'lganda unda tushunsa bo'lardi odam ko'p set qilishmayapti lekin bilmayman nimagadir man nazarimni ko'p kutganga bo'ldimmi bilmayman xullas shunaqa mana mazasini biladigan darajada ham yedik endi bu xonni oxirigacha yeb qo'ymaymiz chunki bugun sizlar bilan juda ham ko'p joyga boramiz odatdagidan qani bo'lmasam sekin ketdik zang nechil bo'ldi hisoblab bering chekkaga rahmat aka rahmat kimga ha chek manga yetkazma deydi aka boshqatdan oling iltimos mana yo'q bizda tabiiylik muhim aka boshqatdan olsa haqiqat qilishim bilmaydi-ku bitta gamburger bitta pepsi 15 minut shoshmay turing bitta gamburger bitta pepsi 15 ha to'g'rimi zakazingiz 30800 bo'lgan. 30800. Shu gamburger necha pul bo'lgan? 20000 so'm. 28000 so'm. Xo'p, men 25. Ham 26, 28. Salomat bo'ling, yaxshi ishlaysizlar, rahmat. Mana gamburger ham yeb chiqdik. Bu yerda gamburger 20000 so'm ekan. Men bu gamburgerga 10 ballik sistemada 8 ball qilib berishga qaror qildim. Bitta yana bitta ajoyib narsa bo'ldi. Kirishim bilan tanib qolishdi. Rasa xursand bo'lib ketdim. Mayli, ketdik bo'lmasa biz keyingi manzil tomon yo'llanamiz. Keyingi manzil qayerligini kommentariyaga yozib qoldiringlar. Olaqa. Bizim Nurafshon ko'chada ketyapmiz. Top modelim hali ham qatiga ketayotganmisan? Etmayman. Ayyo boraman de. Mana bizning keyingi manzil. Shastri Eroil chixonasi yonida joylashgan mayor tayyorga keldik. Bu yerda non o'rniga guruch qilib berishargan. Rosa antiqa ishlayapti. Ketib kirib ko'ramiz. Assalomu alaykum aka, salomatmisiz? Okay, gamburger zakaz qilmoqchi edim. Oddiy obichni deganda qaysi tushuniladi bilmadim. O'shani qilib berasiz. Oddiysi gamburger, ishlasasiz. Sirsiz yoki yana nimadirsiz? Gavyazi bo'lmaydi, kuriniymi, qaysi biri? Gavyazidan. Bitta berasiz. I anaqa bo'lsa agar Pepsi 05 dan berasiz. Baglashka bo'lsa ham undan ham yaxshi, mana razi farqi yo'q. 05 imiz ham bor. Bo'l, necha minutda tayyor bo'ladi? 7 minutda tayyor bo'ladi. 7 minut uzoq 10 minut, ha. Nechidan nechiga ishlaysizlar? İş günleri 11'den 10 geçe. 11'den 10 geçe. Yaksam bu... günü 12'den. Ha, yaksam günü 12'den 10 geçe. 10 geçe. Ha, çınarlı. Yastakçılarımız en bu. 24 saat. Yok. Yok, yok. İş yaptırı. Pul için? 15 kilometre bir asıl 20 mi? 15 kilometre geçen 15 misin? 15 mi? 20 misin? 15 kilometre. Yakın 15 mi? Ha, çınarlı. 15 kilometre geçen. Çınarlı.
Bo'ldi, xudo xolasa telefon nomerlaringizni menga kommentariy yozib qoldiraman, anaqada tegida. Telefon qilishadi, xudo xolasa. Halol sertifikatlar ham bor ekan. Ha, bu yaxshi. Aka biz hamasi o'tiramiz, berib olishadi-ku. Bo, rahmat. Joylar ham o'zgacha ekan. Kinolarda ko'rgan edim. Eshik chiqilmagan ekan-da, ochib kiradi. Bitta risi burger, faqat guruchdan qilinar ekan, non qilinmas ekan. Men bu haqda to'g'risi bilmagan edim. Endi eshitdim. Hiç kanaka non işletilmez eken. Benim için göğüşü gelmiş işletilmez eken. Bu adam zor nasıl var eken? Ana kadar adin dövmeyi koruyamazsın. Üçüncü çiçeğe kol göçüşedi. Ben ne kadar rastım göçüşedi. Şapkasını alıp. Boynumu da bu. O yakın yerinden çüşürken bana. Yerde tavanımda dururum ben. Boyum şunu da. Bu adam da bırı var eken. İnsta Legend screenshot koyuyla öptüm. Kulmasın bana. Seriyiz üstüne bana. Yollamış aslında turu göreyim mi? Qamoxona ishchi yozibdi. Nimaga o'zi mayor tayyordir, nomi nimadan kelib chiqqan? Nimadan kelib chiqqan? Soy nomi. Shunarli, значит, ana prisipnik och odam mayor bo'lsa qorin to'yg'izadi, keyin qo'yib yuboradi, to'g'ri? Ne to, что och odam. Ha. Ochli, ochli. Ochli o'zi. Ochli hujum qilganida ochliga qarshi odamga mayor tayyorsa sazo. Ha, ochliga qarshi kurash, ha, shunarli. Shunarli, shunarli, lekin mana bu narsani boplasa, bitta ishni ham qo'ymagan ekansizlar-da. Ama o'zi ham yomon emas, zo'r. Anaqa takoy. Sezilyapti-da, nimadir boshqichaligi. Ana idishlar ham unda qamoqxonalarda olovrang idish deb beradi. Unaqa narsa demasman. Avval bor. Uzo o'tiramiz. Aka, assalomu alaykum, rahmat. Xullas shunaqa narsalar bor ekan. Mana chet davlatga borgan odam bilan gaplashganingda aytib bergan, voy, men bitta mamlaka qilar ekan, yetti mamlaka ekan, betta mamlaka ekan desanda, fikrlash doiring sal kengayadi deyishardi-yu. O'sha haqiqat narsaligini ga ishonch hosil qilmayman yana bitta. Chunki men xayolimga umuman kelmagandi, non o'rniga guruch bo'ladi deb. Ana dietetskiy deyman, nima deydi? Parkezi deydim, bilmayman. Nima sababdan guruch qilishgan? O'zga yengilmi? Agar shu narsani borib taqdir taqozosidan chet davlatga chiqib qolib, masalan, gamburger nonining o'rniga guruch bo'ladigan bo'lsa, hayratlangan bo'lardim. Voy, mannaqa bo'lar ekan deb. Mana sizlar bilan yurib, ko'rib, o'zimizda ham bor ekan degan oddiy ana anaqa bo'ladi, bizda ham bor-ku degan. Qo'yil lekin ha, 7 minutda tayyor bo'ladi desam, zakaz berganmiz. Bitta hozircha 6 minutdan oshdi. Aka, men siz bilan zakazmi? Yo'q, rahmat. Puli qachon? Oxirida, hozir? Ha, bo'ldi. Kassa u yoqda, bor. Ha, bo'ldi. Rahmat. Rahmat, aka. Ha, mana olib kelib oldik. Ichini ochib ko'ramiz. Qani? Ha. Salfetka, zubichka, qani? Nima zotdi bu? Hoppa. Bu ham nima qilib ishirgan, mana sizlarga ko'rsatdik, guruch, pomidor, zelen, sira o'qib turibdi. Так, boshqacha tushuning, nima siz bular? Garnir ishlaydi oqqatda, go'sht bilan. Shuna bo'lar ekan. Yana nima? Ichida saladin list, yoki iceberg, sir, go'sht, guruch. I pomidor ham bor ekan. Yo'q, yaxshi, yomon emas. Birinchi marta siz zo'r. Fikrim ijobiy. Go'shtga keladi emas, buni ham. Takoy kichkina kichkina, ana qattiq chiqib qoladigan narsalar yo'q. Gamburger guruchdan bo'ladi, non o'rni guruch bo'ladi desa, men aqlim esa duramadim. Chunki talinkani chetida garnir guruch turadigan bo'lsa, o'sha ming chiroyli anaqa shakliga kirgizib qo'ygan bo'lsa ham, vilkada bo'lmoqchi bo'lsanglar, u guruch o'zidan o'zi titilib ketadi, titilib ketadi. Men shunaqa o'sha olib kelishganda qo'lga olmoqchi bo'lgan paytda yoki ishlagan paytda o'sha titilib ketadi deb o'ylasam, men haligacha qimillamasdan zo'r turibdi. Karochi bor, och qorin yechli joy ekan bor. Aynasi parxezdigiga zo'r ekan. Bay bay bay. Go'shtni chiqaradi. Bangal mazaga o'tgan yo'q. Okay, go'shtni nima deb pishirasizlar? Bangalda emasmi? Ko'mirda emasmi? Plitada? Ha, bor. Lekin shunaqa zo'r mazaga. Na o'rta? Oh, ye.
Gamburger yaxshi, lekin mana bu tirmaning ichida o'tirib ishlasam o'zi garaji gashti bor ekan. Prikolnada. Mana burgerni ham operatorimizdan billali deb oldi. Endi keyingi manzilga ham sursa ham bo'ladi. Ketdik. Alloh. Сколько тысяч? 37 тысяч. Хоп, это вам 7, а это 1, 2, 3. Вот. Ма, рахмат, яхши ишлади. Bu yegan gamburgerimizning puli 29 ming so'm ekan. Bu gamburger men uchun yengillik bo'ldi. Men o'shaning uchun balki menga yoqdi. 8.5 ball berishga qaror qildim. Men chekini tegida telefon nomeri bor ekan. Screenshot qilib olsanglar, bemalol telefon qilib, menimcha zakaz qilsanglar ham bo'lsa kerak. Biz bo'lmasa keyingi manzil tomon yo'l olamiz, qanoqa? O'zi mana shu nomni ham bitta obzor qilib olish kerak deb planirovkasi zo'r tushgan. Do'stlar, mana biz keyingi manzil Megaplane Group Rust Street mushetiga keldik. Bu Street mushetini bizga sizlar o'zi kommentariyada maqtaganingiz uchun yeb ko'rishga qaror qildik. Odatda men bu yerdan pitsa ko'p zakaz qilib turardim yo'lim bo'lganligi uchun. Ketdik, mayli kirib ko'ramiz. Mazasi qanaqa? Puli qanaqa? Olg'a. Mana bu yerda kichkinagina qurilishlar ketayotgan. Aka, xo'rmanglar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xo'rmanglar. Aka, gamburger kerak, bormi? Bor, aka. Oddiy gamburger. Xo'p, qarang. Oddiy gamburger o'zi. Sirsiz yoki yana nimadirsiz, shunaqa narsasi. Ha, bo'ladi. 25500. Nechta tatar bo'ladi? 8000. 8000. 10 minutgacha bormi? Mikrofon chaqiradi. Bo'l, tushunarli. Rahmat. Keling, hozir o'zi aytadi. Rahmat. Mana gamburger ham zakaz qildik. 8000. To'da xolis tayyor bo'ladi dedilar. Kutib o'tiribmiz endi. Bismillah. Hoppala. Bizdan zakazimiz tayyor bo'ldi degan. Deyarli 7 daqiqada tayyor bo'ldi. 7 daqiqa. U 8 daqiqa ichida. Olib kelamiz. Aka, salom. Bu bizdan zakazmi? Mana ham cheki. Zakaz. Yoqin ishlar aka. Qani bismillah. Hoppala. Salfetka. Vlajniy mana ichib kelasiz ham, subichiska. Xo'p, gamburger o'zining ko'rinishi. Gamburgerimizdan ichida iceberg, pomidor, oq piyoz, maynez, ketchup va kotlet bor ekan. Hop, endi mazasini ko'ramiz buni qanaqa ekan. Rangi juda ham chiroyli, noni qizarib pishgan. Shakli o'rtacha. Qani bismillah. Zo'r, shoshniki, kotlet ham zo'r ekan. Kotlet uchun. Qattakoy, nima uchun yutmus? Bilmayman, so'z bilan ta'riflab bera olmayman, lekin boshqacha. Bundan oldin yegan joylarimizdan boshqacha yegan kotlet zo'r ekan. Nonicha qanaqadir bulochka mazasiga o'tganga o'xshatdi. Bulochka sifat non. Bulochka sal shirinroq bo'ladi. Shunaqa ma'qul masalan ham qo'shilib ketganga o'xshatdi. Kommentariyada eng ko'p tavsiya etilgan joy Street 77niki bo'ldi. Aynan sizning fikringizni qanaqa Street 77mi yoki boshqa brend gamburger yoqadimi? Balki buni Street 77 ishchilar yozayotgan bo'lishi ham mumkin, to'g'rimi? O'shaning uchun har birtalar fikringizni muhim. Abizasini qaysi gamburger yoqishini yozib qoldirsangiz xursand bo'laman. Bay bay bay. Lekin asalli ketadi. Sariyoq. Sonunda uchun sariyoq suvi asal surbisi shuna bo'lib ketadi. O'ylaymanki soat kechasi 12, 1, 2, 3, 4, 5 emas. Nabada telefon nomeri bor. Internetga qidirsanglar chiqadi. Street mushi dedi. Mana gamburger ham yeb chiqdik. Bitta azincha qurilishlar olib borayotgan ekan. Gamburgerimizning narxi 25500 so'm ekan. Bitta adresi yana aniq adresi Megaplane Group parasi Nobodo yegilik kelib qolgan bo'lsa kelaverasizlar. Men bu gamburgerga 8 ball berishga qaror qildim. Ketdik bo'lmasa biz keyingi manzil tomon yo'l olamiz. Olg'a. O'zi bizani Lukka kirishyatimiz bor edi. Street 77 ning shunday yonida Luk bor ekan. Lukka ko'pchilik biladi. Luk tovuq mahsulotlaridan narsa tayyorlaydi. Hozirgi paytda mol go'shtini ham qo'shibdi. Bu fast food o'rtasidagi raqobatni oshiradi. Bu albatta kimga foyda? Bisikletlarga foyda. Mayli, gap ko'p aytamiz. Ketdik, kirib ko'ramiz. Narxi qanaqa, puli qanaqa? Olg'a. Gamburger kerak edi. Nima go'shtligi bor? Qarang, aka. Hozir tovuqli ham bor. Ha, tovuqlimi? Bunisimi? Go'shtli. Qaysi birini tavsiya qilgan bo'lardingiz? Tovuqli, nima bo'lsa-da, bu bitta tovuqlikdan berasiz, oddiysi, sirsiz yoki nimadir sizi? Klassik bo'la qolsin. Yo, bu bilan nima farqi bor o'zi? Hop, qarang, junior bo'lsa, piyoz bo'ladi. Piyoz bo'ladi, salon bodring bo'ladi. Mana bunda salat bor-ku. Salon bodring bo'lmaydi.
Topi. Bu mana shunaqa bering, klassik naqa bering. Ha, bitta. Bo'ldi, shuni o'zi, bitta razif nomingiz bor. Bo'ldi, sotib payt bor. Bo'ldi, pulni berasiz? Bitta. Ha, bitta. Necha pul tar bo'ladi? Necha pul bo'ldi? 20. 20? 24. Ha, shetlayman. Okay, nechidan chiqa chiqasizlar? 12. Qaysi 12, nima 12? Kechqurun. Nechidan? Ertalab 8:00 dan kechasi 12. Zastavka ham bor. Shunaqa vaqt ishlaydi. Narsa zakaz qilganingizdan keyin qo'lingizga mablag'ni narsa berar ekan. Mana o'zi chaqiryapti. Shunda mahsulotingiz tayyor bo'lgandan keyin chaqirar ekan. Menimcha eng rivojlanganim fast food shu bo'lsa kerak. McDonald's esa to'g'rimi? Okay, biz ang tayyor bo'ldi deganmi? Zakaz qilganingiz uchun kuni bo'libdi, o'sha tayyor. Olib ketamiz endi. Gamburgerimiz bir xil bo'lib qolmasligi uchun tovuq go'shtini zakaz ko'rdik. Qani tovuq go'shtli qanaqa bo'lar ekan? Bu yerda bitta vlajli salfetka yashar ekan ichida. Ko'ramiz mazasi qanaqa ekan. Gamburgerimizdan ko'rinishi o'rtacha, ichida iceberg bor ekan, mayonez va tovuq go'shti bo'lar ekan, filesi menimcha. Nonni ham qizarib pishgan, ishtaha ochirli. Gamburgerlarning orasi eng tez tayyor bo'lgan menimcha shu bo'ldi. Gaplashib shundan narxini ko'rib turdik, apparat chaqirdi. Sekunda emir qo'yishgan uspet qilmadi. Gap-yu. Qani endi mazasini ko'ramiz. Bismillah. Buni ham noni shirinroq, qanaqadir yoqimli shirinlagan. Uch sochlikkina. Men fili odatda quruq bo'ladi deb o'ylaysizlar. Men ham shunaqa bo'lsa kerak deb o'yladim, yo'q, uch sochlik. Bay. Bu gamburger go'shtli gamburgerdan farqi nima deydigan bo'lsalar, go'shtli gamburger har bir yursanglar zerikib qolasizlar. Bu o'shani yangilik bo'lar ekan, o'zgacha ta'm bo'lar ekan. Buni ta'sirlab berish, ta'riflab berishchi, svejiy bulochka nonni olib, ustiga KFC qo'yib iceberg salatdan 4-5 ta tashib olib, ustiga mayonez qilib, ustini nonib olib, yopmasizlar, yeysizlar. Mana shunaqa narsa bo'lar ekan, garchi mana. Bu filini sochli qilish o'zi bo'lmasa kerak, bu filini menimcha rasa manurifga qilishgan. Chunki hammamiz pishirganmiz, tovuq go'shtini suvda qaynatsam, qozonda dimlasam, hattoki grillda hamchi, anu quruqroq bo'ladi-da, bu undan anchagina sochli ekan. Mana gamburgerimizni yeb chiqdik. Gamburgerimizning narxi 18 ming so'm ekan. Gamburgerimizning mazasi tovuq go'shtini mayizrolarchi fandir bo'lib pishirgan mazasi uchun 8.5 ball berdim. Shuncha fasuldagi borgandek EFC kelmasa endi odamlar kommentariy so'kib tashlasizlar. Mana bizning keyingi mazun 100 soat mo'sini yonida joylashgan EFC keldik. Ketib kirib ko'ramiz gamburgeri qanaqa ekan. Olg'a. Assalomu alaykum. Alaqa lavashlar bormi? Lavash? Gamburgerchi? Bu gamburger yesa bering, bitta oddiysida. Ha, katletli. Yana? Bo'ldi. I razvino nimangiz bor? Pepsi. Bo'l, bering bitta Pepsi, aloqa ham berasiz. Ko'chada o'tirmaymiz, bilmaymi? Nechta tayyor bo'ladi? 3-4 ming. Uch narsa tayyor bo'ladimi? Bitta gamburger, bitta katletli, bitta razvi Pepsi. Hali siz Kongo plus bor. Siz narsa. 27 ming. Mana gamburgerimiz zakaz qildik. Gamburgerimiz 3-4 ming tayyor bo'ladi deyshti. Ko'ramsiz, rostdan shunaqami ekan. Zakazimiz tayyor bo'lguncha sizlarga bitta zo'r narsa ko'rsataman. Ketdi. Chet el kinolarida ko'rib qolamiz. Bu yerda McDonald'sda mashinada edi kelib, mashinadan tushmagan holda zakaz qilinadi. Bizda ham xuddi shunaqa. EVS'da mana bunaqa tizim o'rnatilgan ekan. Bu yerga kelib gapirasiz, zakaz qilasiz, mana bitta menyu narsa bor ekan. Mashinada nariyo tarafga aylanib o'tkunishcha 3-4 daqiqa ichida zakazingiz tayyor bo'lar ekan. Zo'r narsa ekan. Bunaqa narsa haqida men KFC'da borib eshitganman, lekin kirib ko'rmagan edim. Endi xudo xolasa kirib ko'ramiz. Bittiga men qolib qoldim lekin. Ketdik nariyo tarafni ko'ramiz. Taxminan 40 metrdan keyin finish bo'ldi. Pulni ham o'zi ham mana shundan olinsa kerak menimcha. Zo'r narsa ekan lekin. Ungacha mana o'sha zakazimizdan tayyor bo'libdi. Rahmat, yaxshi ishlaysizlar. Tezlik ko'rasizlar. Bu gamburgerimiz 3 daqiqa ichida tayyor bo'ldi. Qani o'zini ko'ramiz endi. Salfetka, vlajnitsa faqat yuvishdan chiqib, yuvib berishmiz ekan. Xo'p, o'zini ochamiz. Gamburgerimizning ichida go'shti, pomidori, iceberg, mayonez kichik bo'lguncha, noni ham kulib turar ekan. Qani olamiz? Nonni sal quruqroq olgan, qaysi ma'noda quruqroq? Buchi, ana boshqa yegan gamburgerlarimiz bor-ku. Qani degan sari bitta chanal ketadi-da. Bu sal ana quruqroqmi? 5-6 marta chanish yoki suv ichishga majbur qiladigan non ekan. Yoki nonni ko'p go'sht kammi ekan. Sal ana nonni ko'pligini hisob qilmaganda, lekin zo'r ekan. Kotletinichi tuzi menimcha me'yorini sal ko'proq-da. Yegan sari ichishga majbur qiladi. Ana sho'rbodirini ham mazza qilasiz-ku. O'shanga o'xshab. Pepsi sotiladigan kola yo'q ekan, mana Pepsi ham ichamiz. Pepsi o'zimga farqi yo'q deb faqat kola ichyapmiz. Prosta kolani ichib, yo'ligicha ichamiz, mana Pepsi. Ayvos biladiganlar biladi. Ayvos faqat Pepsi sotiladigan. Ayvos.
Mana gamburgeri ham yeb olduk. Gamburger zo'r. Ichidan boshqa narsa yaramaydi. Men bilmaganlar uchun bitta ma'lumot aytaman. Bu yerda 3000 ga marojni berishadi. Boshqa joylarda mazasi ancha zo'r. Men yeb ko'rganman, tavsiya qilaman. 3000 ga bunaqa maroj topamizmi? Bu deb ko'ringlar. Mana gamburgerimizdan yeb oldik. Gamburgerimizdan narxi 20 ming so'm ekan. A men bu gamburgerga 7 ball berishga qaror qildim. Nega degan savol? Boshqa gamburgerlarga nisbatan saqalgina qururoq ekan. To'g'ri, lavashi zo'r bo'lishi mumkin. Men gamburger haqida gapiraman. Mayli, biz keyingi mavzu tomon yo'l olamiz. Olg'a. Taxminim bo'yicha bugungi ko'rsatuvimizda eng qimmat bo'lgan joy Bekstar burgerga keldik. Ketdi kirib ko'ramiz. Ish vaqti mana bunaqa. 11 dan soat kechasi 2 gacha ekan. Biz vaqtni dam olish kunisiz. Okay, assalomu alaykum. Zdravstvuyte. Здравствуйте. Окей, хотел от вас гамбургер заказать. Просто гамбургер. Да? Он маленький, я могу вам предложить вот побольше бургер. Фирменный бургер, очень вкусный, наша фишка будет старая. Чем отличается? Размером, потом цвет булочки, состав там. То есть здесь 150 грамм, мясо там по 100. Плюс здесь соуса, половину соуса, жареный лук. Bitta firmaning gamburgerligi ham bor ekan. Biz o'sha firmaning gamburgerdan zakaz qilishga qaror qildik. Okay, razino shu is? Cola, Fanta, Sprite. Pepsi ne da? Cola da istakda. Cola na chai. Через сколько готов будет? Минут 7 максимум. Максимум 7. Ох, как хорошо. Хорошо тогда присядем, когда готов скажешь, да? Mana gamburger ham zakaz qilamiz. Kutib o'tirib tursang, o'zi odatda sanab suluvga ekan. O'z-o'ziga xizmat ko'rsatish, a bizga olib berishar ekan. Zora. Okay, dastavka ham bor ekan. Dastavka nechagacha? Dastavka ertalab soat 11:00 dan kechqurun soat 2:00 ishlaydi. Ha, to есть dastavka 1 kilometrga 15000, qolgan har bir kilometr 2000 dan hisoblanadi. Ha, значит, 1 kilometr 15000, qolgan 2000 dan qo'shiladi. Soat 11:00 dan kechgacha. Ha, zo'r bo'ldi, tushunadi. Prostachi, bizani podpishchilarimiz bor-ku, kechasi qorlik ochib qoladi. Shuning uchunmi shu biz videoyimizni shu 12:00 da ko'rishadi, qorlik ochib nima qilish bilan o'tirishadi. Xaladinni ochib qidirib nima bor ekan deb. Shunga qiziq qolmadi. Sizlar uchun hammasini ko'rasizlarmi? Bo'lishi sir boshim aka, yaxshisizlar, sizlar xalat qilmaysiz. Rahmat. Okay, mana bu narsalar nimalar? Soslar. Soslar? Nima soslar deb aytdi? Sirli sos, firminiy sos, barbekyu sos, kisla sladkiy, ostri soslarimiz bor, nasla bor. Ha, bular gamburger ichida beriladimi yo alohida sotib olish kerak? Alohida, free bilan qo'shib yesangiz bo'ladi. Ha, tushunarli. Ha, menimcha gamburger mazasini bilishimiz kerak, bundan narsalar kerak emas menimcha. Bo'ldi. Okay, rahmat. Ayvo, bismillah. Stulni qaranglar, uzunligini. Mashallah. Zakaz qilganingizga ham g'idit 5 minut bo'lib qoldi. Biz u vaqtgacha oshpazlarning suhbatini olib keldik. Mana shu zakazimizdan tayyor bo'lib qolgan bo'lishi kerak. Yo'q, gato. Gato, спасибо вам большое. Хорошо. Спасибо, ока. О, вам ko'rsatgan bo'lsa kerak. Salfetka, mana bulasni. Bitta bilsangiz bo'yicha mana bunaqa perchatkalar berishar ekan. Birinchi martasi. Odamlar mana shu perchatka berishga qiziq ham keladi deb eshitganman. Chunki o'rtalarimiz birlikda yotgan, yur ketib boringiz, qo'lga perchatkalar kiyib olib degan joylarni ko'raman, xo'rasdan. Qora qo'lni ko'rganmisizlar? Kechasi ko'rmayapsizlar deb o'ylayman. Kirishi ham juda ham oson ekan bunaqani. Anaqa qiyin bo'ladi, perchatkadan keyin shunaqa emas ekan, 10 so'mgina ekan. Bu perchatkadan 2 tushta olaman. Hop, ichini ko'ramizmi? O, nonning rangi qora bo'lar ekan. Hop, sir, kotlet. Sir, kotlet, tegida nimadir salatmi? Mana bu narsani nimalar? Chipsga o'xshagan narsa, pomidor bodring, salatni list. Salatning list tegida non. Hop, mana bu yerda piyozga o'xshagan narsa bor ekan. Nonlarchi, menimcha qora undami shuni, qora nonning unidan qilinganmi, shunaqa ekan. Karochini yabishni ekan-da. Qani, bismillah, mazasini ko'ramiz. Ko'rinishidan ancha mazali o'xshatdi, qani. Bismillah, rahmat. Oldim Murod. Mazasi zo'r ekan. Taqo, nordan mazasi bor. Nondan har doim edi shuni, abichni qora nonni mazasi ko'rdi. Noni qalin bo'lganiga yarasha-chi, orasi bo'shroq bo'ladi, mana shunaqa ekan. Oddiy-oddiy tutib kutotdan. Nordan mazasi bor. Nordan mazasi nima berayotgan ekan? Menimcha suv shunaqa bo'lsa kerak. Chunki hali pomidorli joyga yetib bormadim-da. Go'shtni bodim yumshoqroq ekan. Nonni yumshoqda. Go'shti sal chaynashliroq. O'shuncha bir-biriga uyg'unlashib bir xil mana go'shti ham, noni ham qattiq bo'lib qoladigan bo'lsa tasavvur qiling, chaynash qiyin bo'ladi. Go'shti ham, kotletni ham mana
go'shti ham, noni ham yumshoq bo'lsa qanaqadir undan bo'lib qoladi. Bu noni yumshoqda, kotletda sal chaynashliroq edi. Bukelasi bor, og'izni portlayot. Halonni bodringicha bitta kicha soq bo'lmagan. Bir yarim soat olishgan ekan. Ey, puliga yarashadi. Bu perchatka risobkaga berilgan deb o'ylashingiz mumkin. Yo'q, unaqa emas ekan. Bu gamburger shunaqa sushiligidan suvlar oqib qo'lim perchatgan ko'rasizlar. Agar perchatga kelmaganda qo'lim shunaqa yog' bo'lib ketgan bo'lardi. Gamburger o'zidan hamchi shunaqa suvli tomchilab tushyapti. Xullas, yeb ko'rasizlar-ku. Hamma gapim haqiqatdan tushunib yetasizlar-ku. Moshkichini ustida anaqa piyoz qo'yiladi-ku. Kuygan piyoz. Shunaqa piyoz qo'yishar ekan. Dizayn o'zgacha ekan-da. Klientdagi shunaqa ana nima desa bo'ladi. Imtiyoz yaratib bergan. Klient bir-biri bilan urushib ketmasin deb 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta 10 ta 10 ta televizor o'rnatilgan yo'qoli. Bitta zalni o'zida taxminan 80 kvadratli joy bo'lsa kerak. O'tirgan joyim yorug'ligini ko'rasizlar. Daza chiroylagan ahamiyat berishini ekan. Listadan ko'rasizlar. Mana shu qandil osida shantining jasadi yotadi deb topasiz deydimi? Atak mana shu seriyada bor. Rossiya kechasi qo'rqasizlar deb birinchi qora qo'l, ikkinchi shanti yotdi. Kechiringlar, atidan qilyapman, esim tushib qoldi prosta. Mazza mazza kimga mazza? Mazasi taqo shunaqa. Nima ham shunday? Ana. Eviski, yukani Maxveyki, yana qaqqa bordi. Street demishligi o'xshagan bir xil narsa. Taqo nima uchun ajralib turadi? To'y oshi hamma yerda har xil bo'ladi. Bu tipa choyxona palvogan. Mana gamburger ham yib oldi. Gamburgerga gap bo'lishi mumkin emas. Yo'lingizni tushib kirib ko'ringlar. Ha, dastavkasi ham bor ekan. Xo'p, perchatkani o'chirish kerak yo. Ketamiz endi. Bismillah. Spasibo barcha. Xo'p, vam tojga spasibo. Mana youtuberlar, sizlar bilan ham Black Star burgerda gamburger yeyish nasib qildi. Gamburgerimizdan narxi 52 ming so'mga. Nimaga unaqa qimmat deyishli tabiiy hol. Chunki bu brand Black Star burger. Brendga ham pul to'lanadi bu yerda. Xuddi iPhone'ga o'xshab, u qilgan ishi boshqa telefonlar ham qilib beriladi, kuchli brend bo'lganchi qimmat narxga sotiladi. Ikkinchidan masalliq rasa ko'p solishar ekan. Biz bo'lmasa sizlar bilan keyingi masal tomon yo'l olamiz. Olg'a. Mana bizga keyingi manzil Embassy burgerga ham yetib keldik. Bu yerda bizga burgeri xilma-xilligi bo'yicha eng number 1 deb ta'riflashgan. Ketdik kirib ko'ramiz. Rostdan shunaqami-ki yo'qmi-ki? Olg'a. Hoki xormilar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Siz burger Embassy-ga? Okay, bizga gamburger zakaz qilmoqchimizdi. Voy, bu yerda hammasi gamburgermi? Albatta, bizda hammasi gamburger, garnirlar, snack assortimenti, xotira. Yo'q, yo'q, gamburger kerak. Bitti bayroq yopishdi. Nima farqi bor bundan? Farqi sousda, kotletda va albatta bizani individual zakazlarimiz именно посольство burgerov nomlangan. O'shaning hisobiga har bitta burger yaxshi ko'radigan insonlar uchun har xil individual zakazlar bor. Qo'ykidan, mollikidan, go'shtli, kotletli, kuriyni, ribni, o'zingizlar. Bu baliqli ham bormi? Balonli ham bor. O, asar meni number 1. Qarachi bizga siz aytishgan, gamburgerga, masalan, gamburger joy bor kerak desa, eng mashhur tavsiya qilish, chunki gamburger assortimenti ko'p, masalan, boshqa fast foodlarga kirsang, bir xil gamburger bo'ladi, ikki sirli sirsiz bo'ladi. Bu yerda boshqa xilma-xil deydi. O'zbekiston bayrog'i bor ekan, voy, new. Ne unaqa? Bu yangi lebzani, O'zbekiston yangi burgerimiz. Qo'y go'shtdan bo'lingan. 10 soat pishirilgan. O, kotlet emas narsa bu. Yo'q, bu albatta go'shtli. Ha. Shundan popularni mega malajojni New York burgerimiz bor. Более классический остров соусда bo'lingan. Achchiqmi? Yo'q. Ha. Ha, oti shunaqa deyiladi. Ha, oti shunaqa. Bo'l, aka sizni tushundim. Masalan, qarang, o'zingizning o'rtog'ingiz bilan keldi, o'rtamanga bitta zo'ridan qilib bergin desa, siz qaysini qilasiz? Chunki bu hamcha qaysi ma'noda yaxshi bo'lishi kerak-da? Turkish donut. Qaysi biri? Mamami? Kunjutni bulochka, ekstra говяжий котлета, чесночный сметана соусда bo'lingan, juda необычный burgerimiz mana shu turkcha bo'ladi. Bo'li popularni hammaga yoqadigan. Ha, bundan zo'r-a? Da, i bo'li malajojni mana shu New York burger bo'ladi. Sizga albatta yoqadi va qaytib keladigan go'sht bo'lib qolasiz. Bu mamadan 13 ta qilib berasiz? Ha, bo'ladi. Bu ichishgan muzli yumnasi berasiz, 3 ta istagan bilan? Ha, bo'ladi. Bo'l, aka biz o't. Kola beraman unda. Ha, bo'ladi. Nechi minutda tayyor bo'ladi? 10-15 minutda tayyor bo'ladi. Bu 15 minut bo'lamchi? Bizda endi hammasi noldan tayyorlangan narsa. Bo'l, ha, bo'ladi. Kutib turamiz, prosta qorong'ichida ana. Albatta tezlashtiramiz, imkon qadar. O'zi necha kechdingizlar? Soat 10'dan 11'gacha ishlaymiz. Dastavkamiz ertalab 10'dan kechasi 11'ga dastavkacha. Dastavkamiz 24 soat ekspress prilajeniya bilan. Aslanda tochkamiz Sumda bor. O'shanda tarqatiladi. Pulichi puli. Puli.
Dastak yapılır. Her kalı 3 kilometre geçiyor 9 mil. Değerli her 1 kilometrede minisumla buluştuk. Ha, şunu arayın. Ayarlarımızda vizitkemiz var. Vizitkemizde telefon numaraları ukazat kalın ya. İyi burger yemlisi botumuz var. Instagram sahiplerimiz var. Boşalarını kursayız. Hamısı tübden doğru yazılıyor. Doğru, şunu arayın. Okey. Bol, okey. Tayyar bakanaki kiliş gireyim. Yo, abar verişadi. O'zligi. Bo'l, zaks tamam suv emas. Bo'l, zakaz qilinsa bo'ldi. Rahmat aka, ketib olamiz. Pas yaxshi, toza havoda o'tiramiz. Mana joy yaxshi ko'rishayotgani. Oy, bismillah. O. Takur. Nabish nasalam? Rahmat. Bitti, salfetga suv qo'y, zubichka stolda turar ekan. Yo'mta gamburgerga qo'shib ishga chilini tapasi bor ekan. Mana shunda o'zi agar adashmasam 50 minlik tursa kerak. Rasa qimmat narsa turadi. Xullas ko'zdan olib chiqazib yuboradi. Bu yerda Adarazi istagani anu Cola yoki Pepsi ning reklamasi emas, o'zining firmining reklamasi ekan. Shu narsaga ham e'tibor berish kerak ekan. Burger Embassy. Cola yoki Pepsi deysizlar, keyingi videogacha aloqaga chiqmasanglar, keyingi videodan Toshkent suv ichish boshlaymiz. Tek reklama tugab boryapti. Bitti golü işte pansı kotur aptal oke. O işin ustası digerler şu basit kere. O yaşın rahmat oke. Korun işini dörttü bunu. O da tıkın kotur ama bu. Haa böyle gel. Haa böyle gel. Abdi sıkı ki vurduz mu? Yaşın. Yakın işte. Rahmat oke. Kere miyiz? Rahmat. Yaplaşı oturamız. Haa rahmat. Oh hani içini koramız. Nonunu kalırlıkın korasından. Ooo lekeren suymuş oke. Ooo. Hop şurup odurin. Spios. Hop sır. Katlet. Pomidor. Manımça salatin list. Hop salatin listikli. Ücret şansı yok. Sos lekin yomon mazza berayotganga o'xshayapti. Turkiya bayrog'i ochiq havo. Xuddi Turkiyada o'tirganga o'xshayman. Hay bismillah. Suv ichishni ko'rasizlar, suv ichishligini mana. Nima deyapti? Sosi bor. Kotletga shunaqa uyg'unlashtirib, shunaqa zo'r mazza berayotdi endi. Yo, mazasi zo'rligan. Nona qalin bo'lishiga qaramasdan, lekin ezilib ketish oson ekan. Kichkinagina o'xshaydi. Mana shuni qara, ko'rasizmi? Buni ichib rosa sushi bo'lar ekan. Mayonez ko'chibdan farqli sous solar ekan bunaqa. Sous ayamasini solishlar ekan o'zi ham. Rasa sushi bo'lar ekan. Joy ham zo'r joy joylashgan ekan. Ochiq havo ko'rasizmi? Squid neck. Men hozir ochiqda qaraman. Biz ochiqmizmi shuni qop. Qanday tushdi? Odatdagidan sal yuqoriroq o'xshatdi, lekin sous bilan uyg'unlashib ketdi. Kotletning o'zini alohida mazasini his qila olmadim, to'g'risini aytganda. Boshqa joydan kotletni tushsangiz, baba go'sht mazasi keladi. Undan asosan tushganingizda sous bilan uyg'unlashib ketishingiz sousda qarachi. Zo'r bo'lib ketadi. Yemini, go'shtini mazasini bilmadim ochig'ini aytganda. Bo'lishkasi katta bo'lgani bilan orasi sirga o'xshab teshi-teshi g'o'ya bo'lgani uchun bitta deylik kutadi unaqa sirlarga katta bo'lsa noni ko'p ekan, to'yimli ekan yoki non bilan to'yib qolar ekan degan narsa yo'q. Me'yorda. To'g'ri, non shib chiqqan, lekin noni me'yorda. Operatorlarning turishini qarang, men hozir buni ushlab pusqa tatasini mashina bo'lgan. Buni ichi to'la non degan emas, orasi g'o'ya-g'o'ya shib chiqqan-da. Men bitta tavsiya qilaman, kelib yeb ko'rishinglarni. Lekin tavsiya qilishdan tashqari yana bitta narsa, boyiga nomerni screenshot qilib olinglar. O'sha nomerga telefon qilib zakaz qilib kelinglar. Chunki qorong' osh paytdachi 15 minut 10 minut kutish ham to'g'risi o'z emas ekan. Bizda hozir odam yo'q paytda keldik. Gidetda 10 minut 12 minut tayyor bo'ldi. Endi sizlar qaysi payt telefon qilishinglarni bilmadim. Shuning uchun naboda zarana telefon qilib qo'yinglar. Mana gamburgerimizdan yeb oldik. Bu gamburger menga rasmiy yo'q. Ichi shunaqa sochilgan, ko'rdinglar. Suvni qanaqa suvli tomganini. Men bu gamburgerni 9 ball berishga qaror qildim. Bunaqa gamburgerni hamma joydan topish menga qiyin bo'lsa kerak. Gamburgerimizdan narxi 32 ming so'm ekan. Zo'ri odatdagidan 5-10 ming so'm farq qiladi. Teng baravar, ana 2 baravar qimmat emas, masalan 40 ming, 45 ming emas. 5-10 ming so'm sal qimmatroq ekan, lekin narxiga arziydigan. Ichini ko'rdinglar ham qanaqa suv tushganmi? Ey, qarochi, biz ishda xo'sharlikanda. Xudoga shukr, mazza qildim. Bugungi kunim ham gamburger yeyish bilan o'tdi. Mana hurmatli youtuberlar, shu bilan bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetib boryapti. Bizi qo'ldan kelgancha sizlar uchun qiziqarli video tayyorlashga harakat qildik. O'ylaymanki, buni uddasidan chiqdik. Bahona albatta sizlar berasizlar. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Hayotgancha kanal rivojlanishi uchun like va obuna bo'lishni unutmanglar. Xayr. Soatam 11 o'qibdi. Bu video 2 kun olindi. Nabodo shu narsani aytib qo'ysam bo'lardi. Bir kunda shuncha narsa yedingizmi? Bir kun otimdi. Bu video 2 kunda olingan. Futbolga ham almashga ahamiyat bergan bo'lsanglar, men olganim yo'q, yo'lda almashtiraman deb. 2 kunda olindi. Shuncha narsani menimcha hech kim bir kunda yomasa kerak, to'g'risi. Bo'pti, ochiroq endi.